بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى برشة baytulloh sari bosgan qadamlarimiz uchun hasanotlar yozsin bandalik bilan bilib bilmay qilib qo'ygan yani gunohlarimizni mag'firat etsin bugun juma ma'ruzasining mavzusi masjidning hurmati va juma odoblari deb nomlangan masjid lug'aviy ma'nosi sajda qilinadigan joy degani. sajda qilish yolg'iz alloh taoloning o'ziga xosdir sajda maxluqlarga qilinmaydi faqat alloh taoloning o'ziga sajda qilinadi demak masjid alloh taologa bandalari sajda qiladigan joydir yanada aniqroq aytadigan bo'lsak masjid baytulloh ollohning baytidir masjid islomda mo'min musulmonlarning hayotida juda muhim o'rin tutgan maskan muborak joy hisoblanadi shuning uchun masjidni odobi to'g'risida masjidning hurmati to'g'risida alohida ta'limotlar bayon qilingan Allah Teala Cin surasını 18. ayet-i kerimesinde marhamət qılar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna al-masajida lillahi fala tadu'u ma'allah ahadan. Əlbəttə məscidlər Allahnıkidur. Allahdan başqaya dua qılmayın. Məscid Allahnıkidur. alloh taolodan boshqaga duo qilish yo'q bandalari ittijoni faqat ollohga qiladilar nur surasida marhamat qiladi رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار نور سورة 36-37 آيات كريمة ular bir uylardirki Alloh ularni ko'tarilishiga va ularda o'zining ismi zikr qilinishiga izn bergandir u baytlar alloh taoloning baytlari u baytlarni ko'tarilishiga baland baland qilinishiga alloh taolo izn bergan u ko'tarilishi degani qaddini ko'tarilishi ham va darajasini ko'tarilishi ham unda kishilar unga ertayu kech tasbih aytadilar ularni tijorat ham oldi sotdi ham allohning zikridan namozni ado etishdan va zakot berishdan mashg'ul qila olmas vaqtida ular ibodatlarni qiladilar alloh taoloni zikrini qiladilar namozni ado qiladilar zakotini beradilar u masjidda tasbeh aytadiganlar ertayu kech ana shunday ishlar bilan band ularni oldi sotdi degan narsalar bu ibodatlardan mashg'ul qila olmaydi chalg'ita olmaydi ular qalblar va ko'zlar izrobga tushadigan kundan qo'rqarlar ko'zlar qo'rqadigan qalblar izrobga titroqqa tushadigan kun qaysi kun qiyomat kunidir ana shu kundan ular qo'rqadilar ularning sifatlari ana shunday u kundan qo'rqadiganlar u kunning azobidan qo'rqadiganlar allohning ibodatlari bilan mashg'ul bo'ladilar namoz o'qiydilar olloh taoloning paytlarida unga tasbeh aytadilar zikr qiladilar zakotlarni beradilar chunki ular ko'zlari qo'rqadigan qalblar iztirobga tushadigan kundan qo'rqadiar ular boshqa narsani ilinjisida kelmaydi allohning baytiga faqat ana shu niyat bilan keladilar alloh taolodan qiyomat kunni azobidan qo'rqqanidan qiladilar bunda ana shu alloh taoloning baytida ibodat qilib zikr qilib tasbeh aytadiganlarni maqtovi bor

demak olloh taoloning baytlarini masjidlarni kimlar obod qiladi olloh taoloning baytlarini masjidlarini iymon keltirgan mo'minlar obod qiladi obod qilish qanaqa bo'ladi obod qilish ham hissiy ham ma'naviy bo'ladi hissiy obod qilish degani masjid quradilar yoki masjidni ta'mir qiladilar unga ba'zilar moli dunyosi bilan yordam bersalar ba'zilar qo'li bilan yordam beradilar u hissiy obod qilish bo'ladi ma'naviy obod qilish unda ba'zilar <laughs> ibodatda qoim bo'ladilar <laughs> bu masjidlarni ma'naviy obod qilish masjidlarni obod qiladiganlar mo'min musulmonlar <laughs> degan oyat karimada ana shu barcha obodonlashtirish obod qilishlik iroda qilingan ham hissiy ham ma'naviy obod qiladilar <laughs> عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فيما يرويه عن ربه. ابو سعيد الخدري رضي الله عنه دن روايات قليان حديث روايات قليلا حديث في غامبرمز عليه السلام الله تعالى ادا كويداجتش روايات قليلا دماج حديث قدسي ان بيوتي في أرض المساجد وان زواري فيها عمارها فطوبى لعبد تطهر في بيته ثم زارني في بيتي فحق على المزور أن يكرم زائره رواه الإباء إمام أبو نعيم الله تعالى حديث قدسي ذا مرحمة رحمت منين من بيت لرم يريز مسجد لردر زيارة لرم أنا شم مسجد obod qiluvchilardir uyida tahoratni mukammal qilgan so'ng baytimda meni ziyorat qilgan bandamga tubo jannati bo'lsin tubo degani jannatdagi bir daraxtning nomi demak jannat bo'lsin deb alloh taolo marhamat qildi kim poklanib masjidga mening ziyoratimga kelsa unga jannat bo'lsin dedi alloh hadis qudus qudusida ziyorat qilingan ziyorat qiluvchini ikrom qilishi bu bo, haq bo'ldi lozim bo'ldi ziyorat qilingan zot olloh ziyorat qiluvchi bandasi endi alloh taolo ziyorat qiluvchini nima ziyorat qilingan ikrom qilishi kerak bir joyga ziyoratga borsangiz bir insonni ziyorat qilsangiz u inson sizni ikrom qiladi mehmon bir joyga mehmon bo'lib bosa borsa mezbon uni nima mehmon qiladi uni ikrom qiladi uni hurmatini joyiga qo'yadi xuddi shuningdek bandalar alloh taoloning ziyoratiga kelsalar masjidga ziyorat qilinuvchi zot ularni hurmatini joyiga qo'yadi ularni ikrom qiladi endi allohning ikromi ga bandalarning ikromini tenglashtirib bo'lmaydi alloh taoloning beradigan narsasiga bandalarning beradigan narsasini tenglashtirib bo'lmaydi olloh beradigan narsalarni oldida bandalar beradigan narsa hech narsa masjidga borayotgan odam ana shunday maqomda turadi bu hali bizlarni hayolimizga ham kelmagan qarang qanday maqom beryapti عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الرجل يعتاد المسجد فاشهدوا له بالإيمان فإن الله يقول إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر رواه الترمذي ينا أبو سعيد الخدري رضي الله عنه ذن رواية خلنا صلى الله عليه وسلم ديدلر u o'ziga masjidni odat qilgan masjidni odat qilgan degani odati shu masjidga namozga qatnaydi uni mo'minligiga siz guvoh bo'ling dedilar hech ikkilanmasdan masjidni odat qilgan odamni mo'minligiga guvoh bo'ling bu odam mo'mindey bir odam boshqalar so'rab qolsa bu odam kim desa bu odam mo'min deng mo'minligga ana yani masjid mo'minligiga masjidga odat qilgani o'zi nima guvohlikka kifoya qilyapti chunki alloh taolo oyati qur'oni karimda dedi albatta alloh taoloning masjidini obod qiladiganlar allohga va oxirat kuniga iymon keltirganlar dedi alloh taolo marhamat qilgan uni mo'minligini عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة متفق عليه حضرة عثمان رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم دن إلى إشتم ديدلار. كم بر مسجد بناقصة وبلن alloh taoloning rizoligini talab qilsa boshqa niyat yo'q faqat allohning rizoligi alloh taolo xuddi o'sha narsani unga jannatni bino qiladi dedilar bu masjidni bino qiladiganlar masjidni binosiga hissa qo'shadiganlarga qilingan katta bashorat anas ibn malik qol nabiy sollallohu alayhi vasallam سراجا لم تزل العرش يستغفرون له ما دام في ذلك ذلك المسجد ضوء من السراج رواه ابن molik payg'ambarimiz alayhissalomdan rivoyat qiladilar rasululloh dedilar kim masjidda chiroq yoqsa ollohning masjidlaridan bir masjidda chiroq yoq'sa malaikalar va arshni ko'tarib yuradigan muqarrab farishtalar unga istig'for aytib turadi masjidga yorug'lik kiritish masjidni sharoitini qilish unga chiroq yoqishni darajasi yoritishni darajasi unga malokalar istig'for aytadi dedilar madomiki ana shu masjidda u yoqqan chiroqdan nur tugaguncha u qo'yib ketgan chiroqlar to tugaguncha nuri tugaguncha malokalar istig'for aytib turar ekan malokalar uxlamaydi doim nima ibodatda qoyim demak doim malokalar va arshni ko'tarib yuradigan muqarrar farishtalar unga istig'for aytib turar ekan b tasavvur qiling عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تطهر في بيته ثم مضى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله كانت خطواته إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة رواه مسلم فيغمار عليه السلام ينديد كم ايدة طهارت قصة سوى مسجد سر بارسه allohning baytlaridan bir baytga borsa niyati allohning farzlaridan bir farzni ado qilish uchun uning bosgan qadamlari bittasi bitta xatosini o'chiradi uyidan kelayotgan bo'lsa bosgan qadami bitta xatosini o'chiradi ikkinchisi uni bitta daraja ko'tarib qo'yadi dedilar maqomlarni bitta daraja ko'taradi qarang har bitta bosilgan qadam e'tiborlik bittasida bitta gunohi o'chilyapti ikkinchisida oxiratdagi darajasi ko'tarilyapti masjidga yaxshi niyat bilan uydan tahoratni qilib poklanib qadam qo'yib kelishlikning darajasi yuqoridagi oyat karima hadis shariflarda ma'lum bo'ldiki masjidning yani maqomi shu darajada ulug' demak ana shunday ulug' maqomga ega bo'lgan masjidlarga mo'min musulmonlar qanday hurmat bilan e'tibor berishlari kerak ularning zimmasida qanday vazifalar bor shu xususida biroz to'xtalib o'tsak birinchi odob ixlosul niyati dillahi taala masjidga borayotgan odamni niyati faqat xolis olloh uchun bo'lishi kerak ana shu narsaga erishish niyat faqat xudoning rizoligi ibodat uchun namoz uchun boryapman degan niyatni oldiga qo'ysin demak uni u niyat kelgandan keyin boshqa niyatlar chiqib ketishi kerak boshqa niyat qolishi kerak emas mani ko'rib qo'ysin mani namozxonligimni odamlar bilib qo'ysin odamlar mani namozxonligimni masjidga chiqishligimni gapirsin degan niyatlar aralashib qoladigan bo'lsa savobdan bebahra qoladi bu yuksak odam odampayg'ambarimiz alayhissalom hamma amallar niyatga yarasha bo'ladi dedilar ikkinchi odob masjidga borayotgan paytda sakina bilan borsin sekin sekin ohistalik bilan borsin chopib bormasin hansirab kelmasin vaqor bilan jiddiylik bilan salobat bilan borsin demak masjidga ketayotgan odam yo'lda hazil mutoyiba qilmasin sheriklari bilan hamrohalar bilan ha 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 va ha qilmasin uni yurishi jiddiy bo'ladi uni yurishi vaqor bilan bo'ladi salobat bilan bo'ladi va uydan masjidga kelayotgan paytda u atrofga chiroyli ibrat bo'lib keladi uyga ketayotgan paytda ham ibrat bo'lib boradi unda ana shu narsa ko'rinib turishi kerak abdulloh ibn umar roziyallohu anhu hazrati umarning o'g'illari ko'p sunnatga amal qiladigan sahobiylardan bo'lganlar shu masalaga ham shunday amal qilar ekanlarki masjidga kelayotgan paytlarida o'sha sekin kelsin degan joyini olib shu darajada sekin yurar ekanlarki agar chumoli musobaqalashsa o'tib ketar ekan uk agar chumoli bilan musobaqalashayin yurishda desa chumolidan ham qolib ketar ekanlar shu darajada sekin kelar ekanlar عن ابي قتاده بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم اذ سمع جلبه رجال فلما صلى قال ما شانكم؟ قالوا استعجلنا الى الصلاه. قال فلا تفعلوا اذا اتيتم الصلاه فعليكم بالسكينه فما ادركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا ابو قتاده رضي الله عنه ايتها الاركبز بس برمز عليه السلام نمازوقيات كن shunda ba'zi kishilarning shovqini eshitildi payg'ambarimiz namozni o'qiganlaridan keyin sizga nima bo'ldi dedilar u shovqin suron qilganlar biz namozga shoshildik dedi demak yugurib lo'killab tapir tupur qilib kelgan shunda payg'ambarimiz alayhissalom bunday qilmang namozga qachonki namozga kelsangiz sakina bilan ohistalik bilan keling namozdan nimani topsangiz o'shani o'qing nima o'tib ketgan bo'lsa o'tib ketganini mukammal qilib qo'ying hatto masjidga shunday kirganingizda imom rukuda turibdi yoki sajdada turibdi namozni boshlab yuborishgan shunda ham yugurib kelmang ah, ohistalik bilan kelib safga qo'shiling safga qo'shilib qayerda imomni topsangiz qolganini o'sha imom bilan o'qing qolib ketgan rakatlarini imom salom bergandan keyin turib mukammal qilib qo'ying dedilar ana yani shu tartib shu bu go'zal yuksak odob chunki siz masjidga kiryapsiz ollohning baytiga kiryapsiz biror bir qasrga bir hashamatli joyga kiradigan bo'lsak o'zimizni juda boshqacha tutamiz bandaning qabuliga kiryapmiz eshiklarni ham sekin ochiladi yopilganda ham sekin yopiladi ohistalik bilan u yoq bu yoqqa qarab jiddiylik bilan kirib boriladi bandaning qabuliga alloh taoloning baytida baytiga alloh taoloning qabuliga kelyapmiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedilar aftahi avabi qachonki birortalaringiz masjidga kirsa nabiy sollallohu alayhi vasallamga salovat salom aytsin allohim asoli vasalim ha payg'ambarimizga salovat aytish va desin allohim maftahli abvabarhmati ollohim menga rahmat eshiklaringni och kirib kelayotgan odam ana shu duoni qilib kirsin qanday go'zal bir holat allohning baytiga kirayotgan odam ana shunday holatga tushsin allohim manga rahmat eshiklaringni och yana bir odob tazimul masjid masjidni hurmatini joyiga qo'yish masjidni ulug'lash عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف في المسجد فسمعهم يجهرون بالقراءة فكشف الستر وقال: ألا إن كلكم مناجر مناجي ربه فلا يؤذين بعضهم بعضا ولا يرفع فلا يؤذين بعضكم بعضا

dedilar ogoh <gazı> bo'ling har biringiz ollohga olloh bilan munojat qilyapsiz munojat degani sirran gaplashish masjidga kirgan odam jim o'tirib olloh taolo bilan sirran gaplashib zikr qilib o'tiradi ba'zilar qiroatni qattiq işte. qil shunda boshqalarga zarar yetkazishi aniq ba'zilaringiz ba'zilaringizga ozor bermasin aziyat yetkazmasin dedilar va ba'zilaringiz ba'zilaringizga ko'tarmasin tovushini qiroatda hatto qarang qiroat allohni kalomini o'qib turibdi dunyo so'zi emas allohni kalomini o'qib turgan bo'lsa ham baland o'qib boshqalarga ozor bermasin deyapilar mana bu odob ham masjidda yuksak odob masjidga kirgan odam masjidda boshqa insonlar borligini sezishi kerak ba'zan o'zimizni yo'qotib qo'yib masjidda faqat o'zimman degan tushuncha bilan o'tiramiz yo'q boshqalar ham bor ular ham zikrda o'tiribdi ular ham ibodat bilan mashg'ul deb boshqalarga ozor bermasligi kerak go'zal ozob adamulag'vi fil masjid masjidni yana bir odobi lag'u befoyda so'zlardan o'zini tiyish masjid allohning bayti hisoblanadi allohning baytida olloh va rasulidan gapiriladi allohning zikri qilinadi allohga sajda qilinadi allohga ibodat qilinadi qur'on tilovat qilinadi ilm ma'rifat tarqatiladi masjid ana shunday maskan ana shunday joy u joyda dunyoviy ishlar gapirilmaydi behuda so'zlardan bandalar to'xtaydi sukut qiladi mana shu narsaga ham oxirgi paytda masjidlarimizda rioya yo'q bemalol eshikdan kirayotgan paytda man qayerga keldim qaysi eshikni ochyapman dean demasdan bemalol o'sha hovlidagi suhbat masjidni ichiga ham davom etib kelaveradi yana duo qilgan zahoti turgan zahotimiz darrov turgandan bir birlarini qo'ltiqlaridan ushlab toj chiqib ketgancha yana gapirib ketishadi bu narsalarni hammasi qilgan amalimizni savobini yeydigan narsa savobini yeb quritadigan narsa masjiddan kirayotgan payt to'xtadik masjidga dunyo so'zidan to'xtab allohim maftahli abobarohati toj chiqib ketgancha faqat zikr tasbeh ibodat bilan qiroat bilan mashg'ul bo'l boshqa narsa yo'q agar shunday borib joyingizga o'tirib olib shu zikr bilan mashg'ul bo'lib dunyo so'zidan gapirmasdan o'tirsangiz xuddi ibodat qilib o'tirgan hukmida o'tirasiz qancha o'tirsangiz ibodat qilib o'tirgan hukmida o'tirasiz shunday darajani endi berib qo'yish bu katta yutqazish bo'ladi yutqazib qo'ymang umrni ana namozni o'qib bo'lgandan keyin inni asaluka min asaluk ollohim sening fazlingdan men so'rayman fazlingdan men so'rayman degani bu qilgan ibodatimni fazling bilan qabul qil adolating bilan emas agar adolati bilan qabul qilsa namozimiz hech qayoqqa bormaydi fazli bilan qabul qilsa ko'p nuqsonlarimizni o'tadi degan nuqsonlarimizni kamchiliklarimizni kechirib to'la to'kis ibodatlar qatorida qabul qil degan fazling bilan unda ana shunday ma'no bor agar adolat bilan qabul qilsa u hech qayerqa bormaydi farishtalar ba'zilari yaratilgandan to qiyomatgacha sajdada turar ekan ba'zilar rukuda ba'zilar qa'dada to qiyomatgacha qimirlamasdan shunda ham ma abadnaka haqqi ibodatik ey robbimiz siz senga biz haqiqiy ibodatni qilolmadik der ekan oxirida qarang bizni ozginagina qilgan ibodatimiz nima qiyomatgacha ibodatda qoyim bo'lib oxirida shunday der ekanlar shuning uchun fazlidan so'raladi masjidlarni yo'l qilib olmaslik masjidda xonaqadan kesib narigi tomonga o'tishlik bor mayli yo'l yaqinroq bo'lar ana shu odatni qilmaslik masjid bu yo'l emas chunki masjidga kirgandan keyin masjidni haqqi agar namoz o'qish makruh vaqti bo'lmasa ikki rakat nafl namoz o'qib qo'yish kerak o'tib ketadigan odamni zimmasida shu narsa bor qarang yani, shunday o'tib ketaverish yo'q mo'min musulmonning qalbi doim masjid bilan bog'lanib turish keldik ki namozni ado qildik uyimizga ketdik yok ishimizga ketdik qalbimizda masjidga bog'liqlik bor uning muhabbati yotibdi payg'ambarimiz alayhissalom qiyomat kuni alloh taolo arshining soyasiga oladigan yetti toifadan bittasi ana shu inson ekanligini bashorat qilganlar qalbi doim allohning masjidlari bilan bog'liq bo'lgan inson hech soya yo'q qiyomat uh, kunida allohning arshining soyasiga musharraf <s> yana <loyalty> bir odob kishi o'zi uchun alohida masjidda joy ajratib olmasligi bu meni joyim bu joyga boshqa odam o'tirmasin degan narsa yo'q bu masjid ommaniki bir shaxsniki emas u omma ana shu joyda har bir shaxs ana shu joyda omonatga o'tiradi bu meni joyim ayniqsa joy mayli o'rgangan joyingiz bo'sh bo'lsa o'tiring lekin birov o'tirib qolgan bo'lsa turgizmang nihoyatda katta beodoblik bo'ladi bir odam joyingizga o'tirgan bo'lsa orqaga o't yoki naroqqa suril bu meni joyim deyishlik nihoyatda ilmsizlik johillikni ko'rinishi mo'min musulmon unaqa bo'lmaydi sekin hey. keladida bo'sh joyga o'tiraveradi agar masjidda ko'zi mudrab qolsa o'rnidan turib borib boshqa joyga o'tirsin maqsad nima maqsad uyquni ochish masjidga kelib mudrab uxlab o'tiriladigan joy emas ba'zilar hatto juma ma'ruzasi paytida uxlab o'tiradiganlar ham bor bemalol hurrayda otib uxlaydiganlar ham bor masjid unaqa joy emas masjid zikr bilan mashhur bo'ladigan joy nima uchun namozda sajdada ko'zing ochiq tursin sajdada ham ko'zing ochiq tursin deydi namozni ko'zni yumib o'qish makruh bo'ladi namozni boshlagandan oxirigacha ko'z ochiq tursin hatto sajdada ham sajdada hech qayer ko'rinmaydiyu qop qorong'u shunda ham ko'zing ochiq tursin deydi nega chunki ko'zni ochiq turishi uyg'oqlikning alomati hisoblanadi bu degani masjidda uyg'oq bo'l degani masjidga kirganingda uxlama degani al mufzatuli masjid yana bir odobi masjidni pokizaligi pokizaligini muhofaza qilish masjidni pokiza tutish har bir kelayotgan namozxon ana shu narsaga ana shu ta'limotga amal qilsin bu masjidni pokiza ushlash mening zimmamdagi vazifa pokiza ushlash degani o'sha nopok narsalar bilan namozni bosmasin ba'zilar bemalol u tashqaridagi gilamlar bor bemalol oyoq kiyimini kelib tumshug'i bilan bunday bosib qo'yadi xuddi haligi bir martabadek ba'zilar yerga shunday tushib oladida kovushdan keyin gilamni bosadi ozgina narsaga e'tibor berish ham yo'q kuzatib o'tiramiz ko'rib o'tiramizda achinamiz ana shu tashqaridagi gilamlarda ham odamlar namoz o'qiydi masjidni hammasi bu namozgoh bu namoz o'qiladigan joy nopok narsa bilan bosib qo'ysak benamoz bo'lib qolsa o'sha joyda şey o'qilgan namozlarga qiyomatda biz zomimiz o'shalarning namozidan javob javobgarmiz javob beramiz kimning qudrati yetadi o'zimizning namozimizga javob berolmaymiz boshqalarning namoziga javob berolmaymiz ehtiyot bo'ling masjidni ozodaligi qolaversa bu yuksak odob yuksak madaniyat shu bilan birga masjidni hurmatini joyiga qo'ysak ozodaligini joyiga qo'ysak boshqalar hurmat qiladi uni ozodaligini boshqalar joyiga qo'yadi biz bu narsalarga e'tiborsiz bo'lsak boshqalar mutlaqo e'tiborsiz bo'ladi ana shu narsani ana shu mas'uliyatni unutmaylik masjidda kishi yo'qotgan narsasini e'lon qilmas qarang birov bir narsani yo'qotib qo'ydi domlami yoki o'zimi palonchi palon narsa shu masjidda yo'qolgan ekan ko'rganlar bo'lsa olib keling deb e'lon qilinmasin e'lon qilinmasin degani yo'qolgan narsalar e'lon qilinadigan joy emas degani uni yechimi tashqariga o'sha devorlarga e'lon taxtaga e'lon yozib qo'ysa bo'ladi masjidda u narsani adamul bayi fil masjid masjidda oldi sotdi ishlar bilan mashg'ul bo'lish bu ham masjidni odoblariga to'g'ri kelmaydi biz ba'zilarini masjid odoblari va masjidning ehtiromiga bog'liq bo'lgan biz rioya qilishimiz lozim bo'lgan shartlarni taklif mulohaza ta'limotlarni bayon qildik eshitganlarimizga bilganlarimizga amal qilib u odoblarga ta'limotlarga rioya qilmoqligimizni va savob umidida kelganmiz savobni mukammal olib ketmoqligimizni alloh taolo hammamizga o'zi nasib etsin bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillah vassalotu vassalomu ala rasulillah parvardigor hammalarimizni bilganlarimizga amal qilib ikki dunyoning baxtiga saodatiga musharraf aylagin ulug' kunlarda duo so'raganlar bor <laughs> hammalarini murodlarini hosil ayla bemorlari bor ekan jumla qatorida ularning dardlariga shifo komil ato ayla matlarning hojatlarini ravo ayla boshlariga mushkulot tushganlarni mushkulotlarini kushoyish ayla safarga chiqqanlarni hifzi himoyinda asrab sog'u salomat qaytib k kelmoqliklarni o'zing nasib et parvardigor farzand talablari bor ekan ularga solih soliha farzandlardan ber sallallohu talo ala muhammad ala va ajmain